Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum omad kanalidan obunachilari. Mana bugun sizlarga stullarimiz rosa chiroylisi uchrab qoluvdi. Sizlarga ulashdik buni ham. Aka, bularimiz endi qanaqadan, joyi nechtalik? 12-talik yong'oqda bo'lgan. Ha, yong'oq materialdan? Yong'oq materialda bo'lgan. Pulimiz qanaqa? Pulimiz 8 million kamida. 8 million. Aka, mana u materiallarida o'tiradiganimizni deb boshqacha bo'lib turibdi. Qanaqa endi bu? Toza qimmat, yaxshi qimmat materiallar qo'yilgan. Mana Jahon bozoridamiz, kelaverasizlar. Mana bu yerda akamizniki yana bitta bor ekan. Chiroylilari. Aka, bunimizni materiali qanaqa endi? 12 tali yong'oqda bo'lgan. Matalkalar 10lik bo'lgan. Matalkalar 10lik. Otobuslar yong'oq bo'lgan. Bol taxtasi endi bo'lgan. Uzunasiga qancha? 120 ga 3 metr. 120 ga 3 metr. Gullari tushgan materiallar. Puluchi aka. Pulini 7 million kamida. 7 million mana akamiz kamitib berar ekan. Bu yerga kelaverasizlar mana xotirasiga. Jahon bozorida shu navet tagi to'la. Stol, stul. Narigi tomonda ugalovlar ham bor ekan, hozir ularni ham olamiz. Ular ham bor, men beraman. Yoqsa like, yoqmasa dislike, barchaga omad.